Assalomu alaykum barcha barchaga tuzuv masala yangi epizodimga xush kelibsizlar. Bugungi epizodda men sizlar bilmagan Niderlandiya to'g'risidagi faktlarni bo'lishib o'tmoqchiman. Qani boshladik. Birinchi faktimiz, Niderlandiyada nechta provinsiya bor? Niderlandiyada 12 ta provinsiya bor. Niderlandiya deganimizda nima xayolimizga keladi? Bu albatta Amsterdam so'zi. Amsterdam poytaxti va eng mashhur shaharlardan biri. Yana bir mashhur shaharlardan biri bu Rotterdam. Qo'shimcha ma'lumot, men biladigan o'zbekistonlik yurtdoshlarimizdan ko'pchiligi Rotterdamda istiqomat qilishadi. İkinci fakt bu, Niderlandiyaning 1/3 qismi hali ham suv ostida. O'zi Netherlands, Niderlandiya so'zining ma'nosi pastki davlat, ya'ni pastki yer degan ma'noni bildiradi. Keyingisi, sizlarda qanaqadir savol tug'ilishi mumkin, agar Niderlandiyaning 1/3 qismi suv ostida bo'lsa, o'zi necha million aholi yashaydi deydi. Niderlandiyada 17,5 million aholi istiqomat qiladi. Shundoq kichkina joyda. Bir kun yoki undan kamroq muddatda Niderlandiyani bu boshidan bu boshiga yetib olishingiz mumkin. Endi bu ham kim qanaqa mashina haydashiga bog'liq. Keyingi faktimiz, Niderlandiyada velosipedli odamlardan ko'p. Shunaqangi ko'p endi, daje yaqinda Niderlandiyada suv osti anaqa parkovka qurildi velosipedlar uchun. Xullas velosipedlar 22 million yo undan oshadi. Hozirgi kunda mo'sh kamroq bo'lishi mumkin. Odamlar hozir aytib o'tdim 17,5 million. 22 million, 17,5 million. Velosipedlar silishkim ko'p. Keyingi fakt, Gollandiyada har 8 bolani bittasi uyda tug'iladi. 2017 yilda 13% ga tushgan, lekin 1990 yil atrofida 30% bo'lgan bu. Bilmadim, hozirgi sharoitdan qarasangiz, mo'sh bu g'alati bo'lishi mumkin, lekin gollandlar shunaqa. Hop, Niderlandiya qirolligini bitta plani bor, ya'ni qanaqa plan? 2030 yiliga borib, gazda, dizelda yoki benzinda yuradigan hamma mashinalarni to'xtatish, ya'ni ularga cheklov qo'yish. Hammaga rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, savolingiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Telegramim bor, Instagramim bor, YouTube kanalimga obuna bo'linglar, TikTokim bor. Hammasiga obuna bo'linglar. Xudo xolisa yangi videolarni qo'yishda davom etaman. Sizlarga ozgincha bo'lsa ham kerakli ma'lumotlarni ulashgan bo'lsam xursandman. Savolingiz bo'lsa yozib qoldiringlar bemalol. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Totsins, yongiz.